U bilan kelajagin yo'q, Zumrad. Nimaga shuni tushunmaysan? Chiqmagan jondan umid deydilar buni, opa. Mana o'zingiz. Farhod akadan umid qilyapsiz-ku. Ota telba, qiz homilador. Meni uyimga kimlarni boshlab kelyapsan? Bilmagandim-da, dadasi. Tili shirin, mehnatkash deb. Tili shirin ekan deb uyimga har qanday odamni olib kelaverasanmi? Hm? Shuhrat. Hm? Menga bir-ikkita chiroyli gap o'rgatishing kerak. Nima, Zumradning yoniga bormoqchimisiz? Egilgan boshni qilich kesmaydi. Qo'rqmasdan yoniga boravering. Qaysi pulni aytyapsiz? Shuda. Olarda kirar jonim. Berarda chiqar jonim ekanda. Shukran aka. Bir so'zlayotdim. Aytdim-a, bajaradi. Siz joyda maki? Nega endi men sizga pul berishim kerak ekan? Sizdan qarzim bormi? Ha? Agar bermasang, hoziroq Shokir akamni oldiga boraman. Oshpazni kuzatishni buyurganingni aytaman. Akam menga 200 ming emas, undan ko'proq beradi. Ha. Shokir akam sizga pul beradi? Orqangizga bir tepib uydan haydab yuboradi. Haydamaydi. Sen oshpaz qizni kuzatishni buyurgansan. Keyin esa akamni iti o'sha oshpaz bergan ovqatni yeb o'lgan. Nima demoqchiligimni tushunyapsanmi? Agar yetib bormagan bo'lsa, soddaroq qilib tushuntiray. Mening gaplarimni eshitgandan keyin akam oshpaz qiz bilan Zulfiyani tili bir ekan deb o'ylaydi. Iskandar ham ular bilan birga ekan deb o'ylashlari ham mumkin. Bu fikr xayolchangizga ham kelmadimi, aka? Shokir akam meni ahvolimni biladi. Zulfiya aroqqa pul bergan deb o'ylaydi. Xo'sh, nima qilay? Akamning yoniga boraymi? Yo so'ragan pulimni berasanmi? Sizni ovora qilgim kelmayapti. O'tirib turing. Men hozir. Kechirasiz opa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Uzr, sizdan bir narsa so'rasam. Siz shu domda turasizmi? Ha, shu yerda. Birovni qidiryapsizmi, uka? Ha, men Rano opa degan opani qidirayotgandim. Ha.
Şu domda yaşaydı değişkendir. Men bu domda yaşaydıgan iki taranonu tanıyman. Siz kaysa birini aytyapsız? Ha, iki tarano opa turadı mı? Ha. Men kışlağdan yakında koçup gelgen Rano opanı kıdır yapman. Ha. Uran opanı tanıyman. Mana bu domdagi 5-chi etajdagi 54-chi uyda yashaydilar. Rahmat. Rahmat. Arzimaydi. Nima bu? Men senga 200 ming so'm olib chiq degandim-ku. Nima? Sen menga sadaqa beryapsanmi? Sizga pul bermasligim ham mumkin, aka. Meni sotganingiz bilan Shokir akam nima ham qila olardi? To'g'rimi? Avval meni savollarimga javob bering. Keyin bu sizniki. Qudrat Ra'noni qizlaridan birini yaxshi ko'rarmish. Shu gap rostmi? Ra'no deganing kim? Meni sobiq xizmatkorim. Gapni orasida Qudratni Zubaydada ko'ngli borligiga shama qilgan edi. Jiyanim o'sha qizga uylanmoqchimi? O'g'lim qandaydir qizni yoqtirib qolganini aytgandi. U qiz kim? Unga uylanadimi, yo'qmi? Undan xabarim yo'q. Shunisi chatoq bo'pti. O'g'lingizdan ehtiyot bo'lib so'rab surishtiring. Opmi aka? Pulni berasanmi yo'qmi? Bo'pti. Men ketdim. Qo'ng'irog'ingizni kutaman. Aka? O'zi siz bilan chiqsam, nuqul yomg'ir yog'ibdi. Bahor havosiga ishon bo'lmaydigan bo'lib qolgan o'zi. To'g'ri. Tezroq yuring, uyga boraylik. Ha.
Opa. Opa. Siz bunu makı geniz hazır mıydın sizi çakırama? Koyvarin! Amaki! Koyvar dedim! Ay! Amaki! Ne oldu? Opa! Sizce ne oldu dinçli mi? Maziz kaçtı mı? Yürüyüm artık oturalımız. Yaxshi misiz? Yoki doktor yuboramizmi? Yo'q. Kerak emas. Zubayda? Zubayda? Hozir o'tirgan avtobus kelsin. Yoki taksida ketamizmi? Yana bosh zo'rildimi? Maftuna. Ertaga Zubaydani olib do'konga o'tgan. Bo'ptimi? Nima uchun? Zubaydani do'konga ishga joylab qo'yaman. Bilmagan narsalarini o'zim o'rgataman. Ish og'ir emas. Yo, mayliku ya, lekin Shokiram akam singlimni ishga olganingizni eshitsa sizdan xafa bo'ladi. Bu yog'ini sen o'ylama. Dadam bilan o'zim gaplashaman. Rahmat. Mayli. Men bora qolay. Mayli bo'lmasa, men ham ishga ketishim kerak. Ha, aytgancha Akmaljon o'p qo'ying, xo'p? Xo'p. Yaxshi qol. Zubayda, sizga nimadir bo'ldimi? Tinchlikmi? Nega uyoqqa qarayapsiz? Meni eshityapsizmi, Zubayda? Zubayda? Mo'ylovli kishi. Kim? Kim o mo'ylovli odam? U sizga biror nima dedim? Yo'q, opam bilan birga kelayotgandik. Ular hech kim hech narsa demadi. Unga aniq nimadir bo'lgan. Ha, Zebo. Siz opangiz yonidan kimdir o'tib ketganini sezmadingizmi? Aroqda kelib yotgan bir odam o'tib ketgandi. Lekin yuziga e'tibor bermabman.
Alo? İltimos, telefonu qo'yib qo'ymay, Mahliyo. Nega qo'ng'iroq qilyapsiz? Oyim uchun, o'zim uchun ham sizdan uzr so'ramoqchiman. Endi uzr so'rashdan foyda yo'q. Menga boshqa qo'ng'iroq qilmang. Undan ko'ra ko'ksimga pichoq uring, Mahliyo. Qiynalmay jon beraman. Nima? Yuragimga yegi chiqib bo'ldingiz. Endi men uchun ikkitagina yo'l bor. Yo gunohimdan o'tasiz, yo o'z qo'lingiz bilan o'ldirasiz. Menga qarang. Hech qachon kechirmayman. Alo. Assalomu alaykum. Qalaysiz, kursdosh? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Rohatoy? Nima gap? Tinchlik. Ranopa tomonda yangilik chiqsa, xabar bering degandingiz. Xizmatni haqqi bor deganda ham bo'lganmi deysiz? Men bitta gapiraman. Juda yaxshi. Unda quloq soling. Bir yigit Maftunani yoniga ko'p keladigan bo'lib qoldi. Hozir ham bir soat gaplashib turishdi. Mabodo 444 oq kiya minib kelmadimi? Ha, xuddi o'zi. U Shokir akam o'g'li. Farhod. Maftuna akam uyida ishlasa. Farhod nima uchun yana uni uyiga serqatnov bo'lib qoldi? Unisini bilmadim. Men aniq ma'lumot uchun pul to'layman. Qo'shningiz uyiga chiqing. Rano opani qizlarini surishtiring. Ayniqsa Zumrat bilan Baxliyoni. Qo'ng'irog'ingizni kutaman. Xo'p. Mahliyo, bu yerda nima qilib turibsan? Ana yaramas ko'rdingizmi? Kim u yaramas? Hozir borib sizni yo'q deb boraman. Shoshma. Sen bu ishga aralashma. O'zim hal qilaman. Opa, Mahliyo, aralashma dedim. Bor. Boshqa mijozlarga qara. Bor. Assalomu alaykum. Ovqatlangani keldingizmi? Va alaykum assalom. Yo'q. Unda kechirim so'ragani keldingizmi? Sen bilan gaplashib olishim kerak, Zumrat. Agar menda gapingiz bo'lsa, tashqariga chiqib kutib turing. Hozir chiqaman.
Alo. Alo. Zahra. Eşitaman. Yaxşı mısınız? Rahmat. Akam uyida nima gaplar Zahra? Aynan. Nimani nazarda tutyapsiz? Maftunani nazarda tutyapman. Maftuna yengiltak qiz ekan. Shirin xolani aytishchi, homilador emish. Xo'jayin, hayda bordi. Mana buni yangilik desa bo'ladi. Gapingiz bo'lsa tezroq ayting. Hayallab qolsam boshqaruvchidan gap eshitaman. Agar boshqaruvchi senga qattiq gapirsa, tilini sug'urib olaman. Shunchalik zo'rmisiz? Kim bo'lishidan qat'iy nazar, ayab o'tirmayman. Oyingizni-chi? Oyingiz meni haqorat qildi, oyimni haqorat qildi. Begona menga qattiq gapirsa, ayab o'tirmaysiz. Oyingiz yerga ursa ham indamaysiz. Shunaqami? Men sizga kerakman o'zi? Keraksan. Unda gaplarimni eslab qoling. Men onangizning qo'lida qo'g'irchoqqa aylanishni istamayman. Onam endi senga qattiq gapirmaydi. Muammoni shu yerda hozir yopamiz. Ha. Mana bu senga. Yarashganimizning isboti. Faqat olmasang oldindan ayt. Olmasam nima qilasiz? Telefonni axlat qutisiga tashlagandek tashlab yuborasizmi? Tashlaymi? Yo'q. Avval sizga bir gap aytaman. Keyin sovg'a haqida gaplashamiz. Maftuna, Farhodjon Zubaydani ishga olsa, otasi nima derkan? Farhod aka dadam bilan o'zim gaplashaman dedilar. Zubayda bora qolsin oyi. Ahvolimizni ko'ryapsiz-ku. Opam to'g'ri aytibdi oyi. Men ham bekor o'tirmayman. Albatta ish qidirib topaman. Yo'q. Menga qara Zebo, opang bilan ikkaling uyga sal g'alatiroq keldinglar. Ko'chada biron gap bo'ldimi, bolam? Nima gap so'z bo'lardi oyi? 2-3 ta joydan ish so'radik. Xo'sh. Hozircha ish o'rni yo'q ekan. Agar ish o'rni bo'lsa, albatta aytamiz deyshti. Faqat shumi? Zubayda, nega singlinga ko'zingni ostidan qarab qo'yyapsan? Nimadir bo'lgan, yashirmanglar. Ichimga g'ulg'ula solmasdan gapir, nima bo'ldi ko'chada? Hech narsa bo'lgani yo'q, oyi. Nima, menga ishonmayapsizmi? Tur, eshikka qara. Kim keldi ekan? Zubayda, ish qilib sotuvchilarni eplarmikansan? Eplaydi, oyi. Zubaydani boshqa qizlardan qayer ekan? To'g'rimi, Zubayda? Mayli. Senga tushunolmadim, Zumrad. Nima uchun Shuhratni Mahliyodan uzoqlashtirmoqchi bo'lyapsan? Nima uchunligini so'ramang. Shartimni bajarasizmi? Shuhrat Mahliyoni yaxshi ko'radi. Yana ham aniqrog'i, ular bir-birlarini yaxshi ko'rishadi. Sizchi?
Siz meni yomon ko'rasizmi? Zumrat. Shuhrat meni ukam. Mahliyo bilan o'sin bo'lsang, buni nimasi yomon? Men shartimni aytdim. Torozini bir palasa sizni. Ikkinchisida esa Shuhratning muhabbati turibdi. Tanlash huquqi o'zingizda. Shuhrat, meni ukam. Shuni unutmasang yaxshi bo'lardi. Sizni tushundim. Sovg'angizni ukingizga berarsiz. Xayr. Zumrat. Bo'ldi. Ukam bilan o'zim gaplashaman. Faqat bugun ishdan keyin kinoga tushamizmi? Xo'pmi? Xo'p. Sog'am senga yoqadi degan umiddaman. Ana, taqishni ham bopladiz. Mayli, yaxshi yetvoning. Endi qizlarni qo'liga soat taqib yurmaganman-da. Mayli, ichkari kira qol. Bo'pti. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Eshitaman. Tanidingizmi? Ah, tanidim, Ilhom. O'g'lingiz yana shu yerda. Nima? Abror yana Zumratni oldiga bordimi? Sovg'a ham berdi. Nima sovg'a qildi? Menimcha soat bo'lsa kerak. Uzoqdan yaxshi ko'ra olmadim. Tentak. Shunaqa opa. Bu qiz bolamni bir balo qilgan. Ko'z o'ngida Zumratni haqorat qildim. Onasini yerga urdim. Zig'ircha ham ta'sir qilmagan. Alo? Yana nima bo'ldi, Ilhom? Alo? Voy. Men Rohat Oyman Zulfiya. O'takanmi? Yording, bemavrid qo'ng'iroq qildimmi, deyman. A, yo'q. Hozir bitta asabim o'ynagandi. Yana o'sha odam qo'ng'iroq qilyapti deb o'yladim. Qulog'im senda, Rohat. Hozirgina Ra'no opani uydan chiqdim. Uni bitta qizi Farhodni do'koniga ishga kiribdi. Yana bittasi ish qidiryapti. Demak, Ra'no opani yana bitta qizi Farhodni do'koniga ishga o'tyapti, shunaqami? Ha. Bittasi ish qidiryapti, shunaqami? Shunaqa. Ish qidirayotgani chiroyli qizmi? Ha, chiroyli. Ha. Juda chiroylimi? O'ylaymanki, meni quruq qo'l bilan qoldirmaysiz-da. Pul beraman. Sağ bo'ling. Xo'p. Alo. Zulfiyami? Gaplashib olishimiz kerak. Qayerda deysizmi? Uyimga keling. Hozir lokatsiya tashib boraman. Xo'p, jonim.
Алло. Алло. Салам, Мафтуна. Қалайсан? Мені телефон рақамымны кімден алдыңыз? Бұны ахамияты бар ма? Сен білен гәпләшіп алышымыз керек. Сіз білен гәпләші деген гәпім қалмаған. Men domning yonida turibman. Agar chiqmasang, butun domdagilarni bezovta qilishim mumkin. Oramizdagi bo'lib o'tgan voqeadan qo'shinlaring xabar topishini istamasang kerak-a? Meni kuttirib qo'yma. Alo. Alo. Zumrat, kino yoqdi mi? Yoqdi. Vaqt ham allamahal bo'lib qoldi. Uyga kuzatib qo'yasizmi biror aka? Azgina sayr qila qolaylik. Yo'q desam xafa bo'lasizmi? O'g'il bolaga qiz boladan xafa bo'lish yarashmaydi. Bo'pti, yur, taksi chiqazib yuboraman, uyinga tashab qo'yadi. Qayoqqa? O'zing aytding-ku, uyga ketaman deb. Qiz bola bilan gaplashish ham bilmaysiz-a? Zumrat, qizlar bilan gaplashmagan bo'lsam, chiroyli gapirmasam, nima qilay endi? Yur, ozgina sayr qilaylik. Shu qo'l ushlamasdan sayr qilsak bo'lmaydimi? O'zing bilasan. To'xting. Daro jahl qilasiz-a? Ha, shunaqami. Ajab bo'pti. Maqsadga o'ting. Mendan nima istaysiz? Senga nisbatan adolatsizlik qildim. Endi o'sha gunohimni yuvmoqchiman. Kechirim so'ragani keldingizmi? Yo'q. Senga uylanmoqchiman. Nima? Maftuna, men bilan baxtli bo'lasan. Seni hech narsaga zo'riqtirib yashattirib qo'ymayman. Hech qachon. Sizga turmushga chiqqanimdan ko'ra dunyodan yolg'iz o'tganim yaxshi. Bu yerga boshqa kelmang. To'xta. Menga qara. Xonamda kimni tasvirga olganimni unutdingmi? A? O'sha tasvirlarni internetga joylayman. Yo'q, avval Farhodga ko'rsataman. Keyin qo'shnilaringga. Sharmanda bo'lasan. Hatto Farhod ham sendan yuz o'gradi. Tushundingmi? Xo'sh. Yaxshi.
Ana endi o'zinga kelding. Ertaga uyingga sovchilarni yuboraman. Onang nogohlantirib qo'y. Tush. Bor. Baribir meniki bo'lasan, Maftuna. Keling, Xosiyatxon. Keling. O'tirib oling. Xush kelibsiz. Kayfiyatingiz yaxshimi? Siz qo'ng'iroq qilmasingizdan oldin yaxshi edi. Men bekorga qo'ng'iroq qilmayman. Shunisidan qo'rqaman-da o'zi? Qo'rqmang. Bir tanish qizimiz ish qidiryapti. Shu qizga ish topib bersangiz, bir umriga savobga qolasiz. Gapga kiradigan chiroyli qizmi o'zi? Ham chiroyli, ham sodda, qishloqdan chiqqan qiz. Eplasangiz, gapga kiradi. Qiziqtirib qo'ydingiz meni? Kim o qiz? Farhod, o'tir. Ana kuni seni xafa qilib qo'ydim. Kechirasan, qarindosh. Xafa bo'lganim yo'q. Xafa bo'lmadim deysan-u. Lekin o'shandan keyin bir marta ham telefon qilmading. Bo'pti, senga bir xush xabar bor. Qanaqa xush xabar? Zubayda bizni do'konga ishga kirdi. Xolasang borib, u bilan ko'rishib turishing mumkin. Rahmat. Lekin Zubayda meni tanimayapti. Ana gap qayerda? Ey. Tanimasa hammasini boshidan boshla. Hushyor bo'l. Boshqasi yana qizni ilib ketmasin. Bunaqa masalada yigit kishi dangal bo'lishi kerak, qudrat. Nimaga muncha qo'rqasan? Sen avval borib gaplash. Chetroq qo'ysang bo'lmaydimi? Aybga buyurmaysan. Men xijolat bo'lma. Qo'ng'iroq qilib tur.
Ha, bu dünyada muammosiz oilani o'zi yo'q. Tüpürdim. Qo'shlaringni gapiga. Sendan oy. Bir narsani so'ramoqchi edim. Maftuna, nimaga gapirmaysan? Nimadandir bezovtamisan bolam? Nurmatiga keldi oyi. Qani soatni yech? Soatni yech dedim. Ya onayını deysen, ya oşa kızını. SMS kıp jönetken numerimden çıkadı. Aytkençe. Bugün Zümrüt'ün tuğulgan günü.